Assalomu alaykum hurmatli radio anglag'uvchilar. Adabiy anglatish programmamizni anglashinglarni qarshi olamiz. Bugungi programmamizda yozuvchi Farhod Jilonning Xinjiang xalq nashriyati tarafidan nashr qilingan Ediqut yulduzi nomli tarixiy romanining davomini anglatamiz. Qachongacha mushundaq bo'zak bo'lib yuraymiz? Ediqut Xaqon qo'shin tortib chiqsa bo'lmamdi. Bu Tangut degan nijislarning adabini bersak bo'lmamdi. Mening savollarimga javob bermadingizmi, Tatatonga baxshi? Bizga ustoz bo'lib, yoziq o'rgatishga qo'shildingizmi? Butun xalq Sakyamoni yo'lida minib, Budda ta'limotlarini o'rgansin. Chingizxon degan poskini Mong'olni tilga ilib meni qo'rqitmoqchi bo'lishyapsan tehi? Ay, ko'k tangri, qor yerga bo'yliq bergin. Dushmanlarimizni nasib olsin. Ay, qudratga egimiz ko'k tangri. Men o'zim qo'shin tortib berib, ularni uchuqtirib o'tay. Bo'ldi, qo'g'limanglar. O'g'il bola ekan. Bundaq bir azimat dunyodan yo'qolsa, odamning ko'ngli yerim bo'ladi. Qarangu tushishiga agishib, atrof jimib ketdi. Yiroq yaqindagi podichilarning qo'y qolalarni haydab tovlashlari besiqdi. Tuzlanga tikilgan kigiz uylarning oralarida isht va kuchuklari tugilib yotadi. O'yman do'nglarda yugurib, cho'rqirishib o'ynab yurgan ushoq bolalarmu o'zlarining kigiz uylariga kirib jimiqdi. Osmonning ko'k rangi borgan seri qiyniqlashib, birdan ishkidan yulduzlar chaqnab ko'rinishga boshladi. Chingizxon yaqin atrofdagi bir necha kigiz uylarga xiyolchan nazari bilan bir-birlab qarab chiqdi. Bular Chingizxonning xotinlarining uylari edi. Kimning uyiga kerak? deb o'yladi Xoqon murakkab xiyollar bilan chechilib ketgan zehnini yig'ib ololmay. U albatta cho'ng xonish Bo'rtaning uyiga kirishi kerak. U yurish oldidagi bu oxirgi kechini o'zining qadinos hamrohi, o'zining qonunliq varislari bo'lgan 4 o'g'lining onasi bilan birga o'tkazishi kerak. Bo'rtaning uyi xonning qarorgohi hisoblanadigan bu oq kigiz uyga eng yaqin yerga tiklangan edi. Chingizxon bir kunlik oldirishchilikda charchab ketgan tenini ruslab, cho'nqur bir tiniq oldida cho'ng qadam tashlab kelib, Bo'rtaning uyiga kirdi. Xonish Bo'rta qot-qot kigiz va gilamlar ustiga selingan to'shakda yotqonga yo'ginib o'ltirib, xon erining kirishini kutmoqda edi. U erining bugun cho'qim bu uyga kirdiganligiga ishonadi. Chingizxonning egiz, baslik gavdasi egilib va erg'onlab eshikdan kirib kelganda qorong'ulikda ba'ayni afsona rivoyatlardagi hayvatlik deviga o'xshab ketdi. Qani sen Bo'rta, nimishqa uningni chiqolmaysan? dedi Xoqon, xuddi jang maydonidagi jangchilarning buyruqini o'rindash ahvolini surishta qilayotgandek qo'pol ovozda. Boshqa xonishlar yoki to'qonlar bo'lsa, xonning bu ovozini anglaganda badaniga titrak o'lishib, nima qilarini bilmay poypitak bo'lib ketar edi. Faqat Bo'rtala alohida imtiyozdan bahramon bo'lib, xonning oldida tamtirimay, o'duqmay o'zini erkin tutadi. Ular ikkalan 40 necha yillik o'rtaq turmushdagi jafo mushaqqatdimu ham huzur halovatdimu birga bo'lib o'zlashib, xuddi go'sht bilan yog'dek bir-biridan ajralmas bo'lib ketgan edi. Chingizxonmu bu cho'ng xonishning boshqa kundoshlaridek o'zining oldida egilib, tukilib turmaydiganligini eg'ir olmaydi. "Xon egam, sizni 4 ko'zim bilan saqlab o'ltiraman. Mana to'shakni silib qo'ydim. Qani, bu yoqqa keling. Yenimga keling." dedi Bo'rta Chingizxonning bu qo'pol savoliga javob qaytarib. Chingizxon xuddi samirib, yo'g'inib ketgan qo'ng'ir iyiqdek irg'onlab va pushuldab Bo'rtaning yeniga kelib to'shakka o'ltirdi. Ikkalan bir asnogacha yon-muyon shuk o'ltirishdi.
Chingizxon bu qadimiy xonishning chiroyini qorong'uda aniq ko'rolmasa-mu, uning ujur-bujurgacha tunish bo'lib ketgan atlik badanini, qo'riq bosgan bug'doy o'nglik yuzini, oqirib va shalonglab, o'rilganda xuddi choshqonning quyruqidek bo'lib qolgan sochlarini ko'z oldiga keltirdi. Ushtumtut Chingizxon bo'rta bilan tunji qitim yuz ko'rishgan nurg'un yillar burunqi kunlarni eslab qoldi. Chingizxon u chog'larda Temujin deb ataladigan 9 yoshlik bola edi. Uning otasi Yasukay Botur Mo'ng'ullarning Bo'rchin qabilasining hukmdori edi. Ashu Yasukay Botur o'g'li Temujinga loyiq tepish uchun har qaysi qabila oqsoqollari bilan ko'rishib yurdi. Oxir bir kuni u Temujinni boshlab bir necha kunlik yo'l yurib, Sadijin sepiliga yaqin yerlarda yashaydigan Qo'ng'irat qabilasiga bordi. Qo'ng'irat hukmdorining Bo'rta ismli bir qizi bor edi. Bu qiz garchi Temujindan bir yosh cho'ng bo'lsa-mu, Yasukay Botur uni o'g'liga loyiq ko'rdi. Qo'ng'iratlar ishida bir necha kun turish jarayonida Temujinmi u qiz bilan chiqishib qoldi. Yasukay Botur Qo'ng'irat hukmdori bilan qudilishib tutishdi. Qo'ng'iratlar Yasukay bilan Temujinni qo'y so'yib, toy so'yib 3 kungacha mehmon qildi. 4-kuniga kelganda Qo'ng'irat hukmdori Temujin bu yerda qilib, bizning urug' tuqqanlarimiz bilan tunishsin, bizning ilimizga ko'nib olsin degan talabni qo'ydi. Yasukay Botur ma'qul bo'ldi. Shuning bilan Temujin Qo'ng'iratlar elida sho'x bo'rta qiz bilan qo'g'lishib, o'ynashib yurib 4 yilga yaqin vaqtni o'tkazdi. Bu ishga o'g'il qiz osonli chiqishib, o'zlashib ketdi. Bo'rtaning ota-onasi Temujinni o'z bolasidek ko'rib, holidan obdan xabar oldi. Temujin 13 yoshga kirgan yili atiyozda Yasukay Boturning tuqqanlaridan 30 yoshlik bir er kishi kelib, Qo'ng'irat hukmdori bilan ko'rishdi. Ikkinchi kuni tong sahardala heliqi kishi Temujinni o'z yurtiga aketdi. Yurtiga kelgandan keyin Temujin otasining vafot bo'lganligini uqdi. Yasukay Botur o'g'lab qaytib kelayotganda uchrab qolgan tatar oqsoqollari uni ziyofatga taklif qilishibdi. Ko'chman chorvachi xalqlarning odatlarida ovdan qaytgan odam uchirgan ovulga kirib, 1-2 kun mehmon bo'lib o'tadigan ishlar doim ko'rilib turadi. Shunga Yasukaymu tatar oqsoqollarining taklifini qabul qilib, ularning ovulida bir kecha mehmon bo'ldi. Lekin u tatarlarning o'z eshig'i zahar selib qo'yganligini bilmabdi. U o'z ovuliga qaytib kelgandan keyin ko'ngli o'ynib, yondirib, qo'rsqi og'rishga boshlabdi. Shu tariqada 3 kun qiynalib yotgandan keyin Yasukay Botur qazo tepibdi. Bir uyning eg'irchiligi amdi 13 yoshlik Temujinning ustiga yuklanib qolgan edi. U o'g'illarning cho'ngi bo'lg'achqa onasi va inilarni beqish kerak edi. 13 yoshlik Temujin o'rmonlarda qopqon qurib, o'qiya etib o'vladi. Daryo yaqinlarida beliq tutdi. Yasukay Botur vafot bo'lgandan keyin el jamoat ulardan yuz o'rib, boshqa yoqlarga ko'chib ketdi. Kichikkina Temujin otasini o'ltirgan tatarlarga g'azbini bosolmay turganda, amdi o'z odamlarimi vafosizlik qilishdi. Onasi uzun kechalarda oyning yo'riqida o'ltirib, Temujinga Mo'ng'ullarning qadimgi qahramonlik haqidagi rivoyatlarni so'zlab beradi. Mo'ng'ullarning ko'k bo'ra va go'zal moralning nasli ekanligini qayd qilib, o'sha ko'k bo'riga e'tiqod qiladigan kishilarning botur, chidamliq bo'ladiganligini ta'riflaydi. Temujinning umidga to'lgan ko'zlari oldida yengilmas qahramon polvonlarning tog' sifat obrazlari gavdalanadi. U ko'k bo'ra va go'zal moralning hamon bir kuni Mo'ng'ul boturlarini shonliq g'albalariga, yo'riq manzillarga boshlab boradiganligiga ishonadi. Ana shu ruh kichikkina Temujinning irodasini po'latdek tovlashga boshladi. U kelgusida otasi Yasukaydak botur bo'lib, dushmanlarni bosh egdirishga,
chechilib ketgan o'z elini yig'ib kelib qudratlik Mo'ng'ul elini tiklashga intizor bo'ladi. Onasimu bu o'g'lining ana shunday g'oyilik, jigarlik bola bo'lib o'sayotganligini ko'rib suyunadi. Qiyqilib, tosqilib yurib, Temujin 16 yoshga kirdi. Bir kuni onasi uni yeniga tortib mundaq dedi. Balam, endi Qo'ng'irat eliga yana berib, bo'rtani akilib olsang bo'lamdikin. U qizning otasi sening rahmatlik otang bilan qudilishib tutishgan. Bo'rtaning otasi shu ahdidan yenib olmas. Menmi kelinimni ko'ray. Temujin inisi Belgutayni ilib yo'lga chiqdi. Oku ufkishga bilan Qo'ng'irat eliga kelganda bo'rtaning otasi ularni qizg'in kutib oldi. Qarg'inasining o'zgarib ketganingni 4 yil ilgari bu yerdan ketgan chig'ingda texi bir yop-yeshil yopirmoqdek yumram bola eding. Mana endi haqiqiy ko'kböri naslidek palvon sifat yigit bo'lib chiqibsan. Temujin o'zining bu g'eriblik kunlarida Qo'ng'irat hukmdori tarafidan rad qilinmay, aksicha qizg'in kutib ilinganligidan va ko'kböri nasliga o'xshatilganligidan bek xushal bo'ldi. Qo'ng'irat hukmdori urug' jamoatini chillab to'y qilib, ziyofat berib, qizi bo'rtani Temujinga chetib qo'ydi. Temujin g'unchi bo'yliq, qizil yuzlik bo'rtani etig'i mingashtirib, inisi Belgutay bilan billa onasining yeniga qaytib keldi. Mana shuningdan buyon 42 yil o'tdi. Hozir Temujin 58 yoshga, bo'rta 59 yoshga kirdi. Bu 42 yilning xotiri sahifalariga talay-talay hasrat va kulfatning unutulmas izlari yezilib qoldi. Talay-talay sholliq qalblarning tantana sadolari singib ketdi. Temujin bilan bo'rtaning o'tirsidagi so'ygu harorati shu yillarning sinoqlaridan o'tib, qo'sh yurakni uzilmas rishta bilan mahkam bog'lagan edi. Hozir Temujinning xotin va to'qalari nihoyat ko'p. Yoyliq xalqlarining odati bo'yicha Temujin qonliq janglarda o'zi mag'lub qilgan qabila va toifalarning hukmdorlarini o'ldirib, ularning xotinlarini yoki qizlarini, egichi singillarini va hatto onalarini tutib kelib, o'zi xotin yoki to'qal qilib oldi. Shu yillarning o'tishiga agishib, Temujinning qalblari ko'paygan seri uning xotin va to'qallari ko'payaverdi. Bu albatta sevgi istiki yoki huzurlanish taqozzosidan bo'lmay, balki g'oliblikning, botirlikning isboti hisoblanadi. Halbuki, burunqi Temujin, hozirgi Chingizxonning oilasi va urug' jamoati ichida bo'rta boshdan oyoq daxlsiz huquq va alohida imtiyoz egasi bo'lib kelmoqda edi. Chingizxon garchi uzun safarlarda yurishlarda qiyirib qolgan bo'rtani o'zi bilan elib yurmisimu, uni qadrlaydi. Yo'lga chiqish oldida uning bilan billa bo'lib, muңdishib, ayrim xo'shlashadi. Mana, bu qitimmu shundoq bo'ldi. Xon bilan cho'ngxonish to'shak ustida yonma-yon o'ltiradi. Bo'rta Chingizxonning beligini quchoqlab, uningga yo'landi. Chingizxon ulug' kichik tinib qo'yib, yanala gap qilmasdan jim o'ltiradi. Bu qitim kimlarni billa elib mangisiz? Bu savol albatta xonish yoki to'qalardan kimlarni billa elib mangisiz degan ma'noni bildiradi. Qulonni. Bo'rta qorong'uda beshini asta lingshitib qo'ydi. Qo'lanmi bo'ladi. Lekin yana Yaso'ynimi qo'shib eling. Yaso'y aqlliq, chechan. Bu qitim taxt varisini oldin ola bekitib, qonunlashtirib qo'yishnimi shu Yaso'y birinchi bo'lib xon egamning samiga soldi. Uzun safarda u xon egamga yana asqaytib qala. Qo'lan Yaso'ydan yoshroq bo'lg'achqami, ba'zi ishlarni toza obdan o'ylab ketamasmikin? Chingizxon pushuldab qo'yib va cho'nqur tinib elib so'zlashga oldirimadi. Bo'rta buningga ko'nik edi. Chingizxon yosh chog'laridan tortibla ana shundoq ig'ir besiq, kamsiz bo'lib, har qanday bir masala ustida ifoda bildirishga to'g'ri kelganda, oldirmay obdan o'ylab elib so'zlaydi.
So'zligandimi qisqa, meg'izliq so'zlaydi. Shunga Bo'rtamu xon egisining nima deydiganligini savrchanlik bilan kutishga odatlanib ketgan. Qulan o'zi yog'iz bo'lsin. Bu qitimqi yurishimizning manzili yiroq. Sartavul bizga notunush, sirliq ham kuchlik al. Shunga bu qitim turli qiyinchiliklar va kutilmagan xatarlik hodisalarga duch kelishimiz mumkin. Bundaq ahvolda ayollarning oz bo'lgani yaxshi. Yasoy aqlliq, lekin ishi cho'ng bo'lib qoldi. Tan saqliqimi ancha yaxshi emas. Qulan tetik ham sog'lom. Bo'rta un chiqmadi. U albatta xonning talashiga ma'qul bo'lganligini bildirdi. Chingizxon xotinlari ichida oshu Qulan xotunga bakrak omroq edi. Buni Bo'rta biladi. Uning nimasiga shuncha omroqlik qiladi-ki-na? Uning oshu yerga tegay deb qolgan uzun ishki o'rimi qora chochlariga yoki ko'ksi va sag'irlari to'liq turadigan oshu bejirim ching badanigami? Yoki Ilxon o'zi aytgandek tetik chebdas xulqigami? Bo'rta xon egisi yana nima deydikin deb gap qilmay o'ltiraverdi. Xonmu xiyolga berilgandek pushuldab va cho'nqur tinib qo'yib un chiqmay o'ltiradi. Ilgari bir chaqlada u Yasoy xotunga shundoq omroq bo'lib ketgandi. Yasoy Qulanga o'xshashmaydigan silva bo'yliq, seriq chochliq, ko'k ko'zlik muloyim qiz edi. U Chingizxonning amriga o'tgandan keyin uzoq o'tmay gap so'zlarining o'rinliq, ish harakatining adablik bo'lishi bilan xon jamiyat ichida ko'pchilikning e'tirof qilishi va izzatlashiga erishgan edi. Xon hozirmi uningga alohida e'tibor bilan qaraydi. Uning bir qism maslahatlari va fikr takliflarini ko'ngil qo'yib anglaydi. Deb yana o'yladi Bo'rta. Darvaqa Bo'rta Yasoy va Qulandan iborat mushu uch xonish go'yoki Chingizxonning ko'ngil osmonidagi hammadan bakrak chaqnab turadigan uch yulduz edi. Bularning ichida Bo'rta haqiqiy Mo'ng'ul irqidan bo'lib, o'qirmanlar ko'rib o'tgandek Qo'ng'irat hukmdorining qizi edi. Hükümdar o'zining bu omroq qizini Temujinga o'z ixtiyori bilan bergan. Keyin butun Qo'ng'irat qabilasimi o'z ixtiyorlari bilan Chingizxonning tavalligiga o'tdi. Yasoy asli Tatar hukmdorining qizi edi. Tatarlar Chingizxonning oti dushmani edi. Chingizxonning otasi Yasukay bir umr Tatarlar bilan ba'zida urushib, qon to'kishib, ba'zida yorishib, sulh qilishib o'tgan. Eng oxirida Tatarlarning oqsoqollari Yasukayni aldab, ziyofatga taklif qilib, uning eshig'i zahar selib o'ldirdi. Shuningdan keyin Temujin Tatarlardan otasining qisosini elishni ko'ngliga pukib yurdi. Kichik Temujin asta-asta cho'ng bo'ldi. Atrofdagi dushmanlashayotgan urug' qabilalarni bir-birlab bo'ysundirib qudrat topdi. Va oxiri Tatarlarni uzil-kesil mag'lub qildi. Ularning hukmdorlarini o'ldirib, xalqini o'z eliga qo'shib oldi. Tatarlar O'rxun, Selinga vodiylaridagi eng kuchli toifa edi. Shunga Temujin bu zo'r g'alabani xotirlash uchun Tatar hukmdorining ikki qizini biraqli xotun qilgan edi. Yasukay ana shu egichi singil ikki qizning kichiki edi. Qulan bo'lsa Chingizxonning ashaddiy dushmani bo'lgan Markit qabilasidan edi. Temujin Chingizxon o'zining eng oxirgi dushmanlaridan bosh egdirish uchun qo'shin tortib, Noymonlarni Oltoy tog'laridan surib chiqardi. Karay qabilasini beqindirdi. Jaloyir qabilasini o'ziga qo'shib oldi. Va Markitlarga orqa-orqadan zarba berib, oxir ularning hukmdor baglarini qirib tashlab, xalqini o'ziga al qildi. Ana shu kunlarning birida qirg'inchilikdan omon qolgan Markit baglaridan biri o'z ixtiyori bilan Chingizxonning huzuriga kelib, uningga o'z qizini bergan edi. Bu qizdal mushu Qulan edi. Chingizxon hozirga qadar bo'lib o'tgan urushlarda hech qachon bu qitimqidek ehtiyotjon bo'lgan emas. U
Xorazmdan iborat bu sirliq mamlakatga hujum qilish vaqtini bekitishdan avval o'z yaqinlari bilan ilgir-keyin bo'lib ko'p qaytim maslahatlashdi. Ba'zilar Xorazmdek bundoq boy va kuchli cho'ng davlatga tavakkul qilib bormaslikni aytdi. Ba'zilar aksicha tezroq otlanishni da'vat qilishdi. Bo'libmi cho'ng xonzoda Jochining yurish qilish fikri bek keskin va qat'iy edi. Bu dunyoda har qanday qudratli dushmanmi ko'k bo'ri eliga taqobil tura olmaydi, deydi u. Chingizxon uni el jamoat oldida oshkora maqtamagan bo'lsa-mu, ko'nglida uningga opirin o'qidi. Uning g'ayratidan suyundi. Xonishlardan Yasuy xotun xon egisini yanada ehtiyotchan bo'lishga da'vat qildi. O'ylamagan yerdan Qulan xotun jangovarlik bilan o'tirg'i chiqdi. Bir kuni u Chingizxonga mundoq degan edi: "Xon egam, sartovullar har qancha boy ham qudratli bo'lsa-mu, Mo'ng'ullarning botirligiga dunyoda hech nima tengkanmaydi. Mo'ng'ullar ham tatarlarning hammasini otlantiring. Kuyo'g'limiz Idiqutxonni chaqiring. Men jang maydonlarida o'limning qor qanotlari soy tashlab turadigan xatarli yerlarda sizga hamroh bo'lay. Sizning xizmatingizni qilay." Chingizxon bu gaplarni anglab tong qoldi. U sho'x, kulgunchak, bir qarmoqqa yenik tabiatlik ayolda ko'rinadigan Qulanning og'zidan bundoq gaplarning chiqishini kutmagan edi. Cho'ng xonish bo'rta bu xildagi maslahat kengashlarda hech qanday fikr qatnashtirmadi. U o'zining ko'p yillik tajribasiga asosan Chingizxonni bek obdan tushunatdi. "Xon egam boshqalardan maslahat so'rg'ini bilan vaqti kelganda o'zining belginini qilaveradi", deydi u. Chingizxon mushundoq takror suhbatlashish va kengashishlar natijasida oxiri bir qarorga keldi. Jochining irodasi ching, o'zi qaysar. U bir tarmoq qo'shinga qo'mondan bo'la oladi. Xonishlardan faqat Qulan xotunlar bu qitimqi yurishda men bilan birga bo'lishga loyiq. Chingizxon bilan bo'rta to'shak ustida yana xeyli uzoqcha jim o'ltirishdi. "Yataylimi?" Yatayli. "O'g'illarimdan ayrilishga ko'zim qiymaydi. Jochi bilan Chag'atoy pat-patli gap tegishib qoladi. Chag'atoyning qiyni qiziq, og'zi ishtik. Jochi egri besiq bo'lg'ini bilan bek qaram. Ulardan bek ansirab qiylayaptiman. Uyga toyg'u bir obdan aqlliq bola bo'ldi. Lekin urush degan jon bilan o'ynashadigan ish. To'li texi kichik, yosh. Asrashning hojati yo'q. Ularning hammasi mening gapimni anglaydi. Mening buyruqim bo'yicha ish qiladi." "O'g'il shundoq, biroq xon egam." Nima? "Jochiga obdaroq ko'ngil bo'lgaysiz." Chingizxon bu gapning tegidagi yoshirin ma'nini albatta darhol tushundi. U bundoq gapni anglashni xohlamaydi. Yuragida tugun bo'lib qolgan bundoq gaplardan bezor edi. Bo'rtamu odatda bu haqda eg'iz ochmaydi. Bugun xo'shlashish oldida deb soldi. Chingizxon uni silkib etmoqchi bo'ldi-yu, o'zini besib oldi. Bundoq gaplarni anglasa Chingizxonning ichi ochiq bo'lib ketadi. Chunki nasab surishtiradigan bundoq gaplar yolg'iz Jochig'ila emas, balki Chingizxonning o'zining nozik yeriga tegib ketadi. Marhum Yasukay Boturmu Chingizxonning onasini bir qitimliq jangda markitlarning ovulidan bo'lib kelgan edi. Shuningdan keyin ular umrlarining oxirigacha er-xotin bo'lib o'tdi. Biroq Temuchin tug'ilganda Yasukay Boturmu bu mening pushtimmi yoki markitningmi deb gumonlangan edi. Chunki bu ayol Yasukayning ilkiga o'tishdan ilgari bir markit yigit bilan to'y qilib 3-4 kun birga turgan edi. Temuchin zodi kimning pushtidan to'ralgan degan savolga ona bo'lg'ichi ayol o'zimi aniq javob bera olmaydi. Bu gaplarni Temuchin keyin cho'ng bo'lganda al ichidagi mishmish gaplardan uqdi va ko'p azoblandi. U markit bo'lishni xohlamaydi. Ko'k bo'rining nasli bo'lishni, haqiqiy Mo'ng'ul bo'lishni xohlaydi. Ham o'zimi tavranmas e'tiqod bilan o'zini Mo'ng'ul deb ataydi.
Tangrining karomatlik o'rinlashtirishi bilan Chingizxonning cho'ng o'g'li Jo'chimu xuddi shundoq taqdirga mubtalo bo'ldi. Ota bola ikkisining taqdiridagi mundoq o'xshashlikni xon jamiyati ichidagi cho'ng kichik hamma odam biladi. Albatta, Chingizxonmu Jo'chimu bu haqda eg'iz etishni xohlamaydi. Ularga qarab boshqalarmu taqdir qismatning ushbu gumoniy yozmishi to'g'risida kusuldashmaydigan bo'lishdi. Bo'rtamu bundoq gaplarni eg'ir oladi. Lekin bu qitim taxt varisini tanlash masalasida Chag'atoyning Jo'chiga o'kti qopib, ko'pchilikning oldida aytishga bo'lmaydigan bu tugunni qayta tilga olganligini va aka-ukalarning bir-biriga til yog'dirishganligini anglagandan keyin Bo'rta ochiq yutib, ichidan o'rtinib ketdi. U tunji o'g'lining yaklanib qilishidan ansirab qoldi. U oxir bu g'amni ichiga sig'dira olmay xon egasiga eg'iz ochdi. Jo'chimi, Chag'ataymi har ikkisi O'gatayning varisligini e'tirof qildi. Ular yana nimani talashadi? Hammasi bir obdan ketyapmamdi. Atsi tong yurishi bilanla Chingizxon bo'lg'un juvisi va tulki to'miqini kiyib, belini kang tasma kamar bilan ching tortib bog'lab, Bo'rtaning kigiz uyidan chiqdi. Atyoz kelib qolgan bo'lsa-mu, havo texi isib ketmagan edi. Namlishib turgan qora tuproqda yangidan unib chiqishga boshlagan o't cho'plar ko'zga cheliqib turadi. Uduldagi Burxon Xoldun teg'i qo'yuq tuman pardasi ichida g'uva qorayib ko'rinadi. Oshu tog' etikida Mo'ng'ul tatar qo'shini sap-sap bo'lib to'planishga boshlagan edi. Har taraflardan yuzlagan ming'ilgan chavandozlar otlarini yo'rg'ilatib, xuddi yaqin suvlar ko'lga qo'yilgandek bu yerga kelib yig'ilmoqda edi. 105 va 1005lar o'lik tovlab buyruq berib, o'z cheriklarini sapga turg'izmoqda edi. Chingizxon sahardagi sap havoda cho'nqur nafas elib, qaddini rusladi va cho'ng qadam tashlab qo'shin to'plangan yerga yaqinlashdi. 230 ming kishilik zo'r qo'shin Burxon Xoldun teg'ining etikida to'plandi. Saplarning u chetidan bu chetiga ko'z yetmaydi. Qator tizilgan chavandozlar saplari go'yoki uzun nayzlardan o'rmon hosil qilgan edi. Chingizxon hozirga qadar hech qanday urush janglardami bundoq zo'r qo'shinni bir yerga jam qilib boqmagan edi. Xorazmdek boy, madaniyatlik, aholisi ko'p bo'lgan mamlakatga mushundoq zo'r kuch bilan bormasa bo'lmaydi. Chingizxon o'zi qurgan, kengaytgan va qudrat topqizgan Mo'ng'ul davlatining urushga yorug'idek barliq odam kuchi va moddiy boyligi to'liq safarbar qilingan edi. Ana, Chingizxonning 4 o'g'li, enilari, urug' jamiyatidagi bolalar va qiyirlardan boshqa hamma erkaklar degudek sovut dubulg'alarni kiyishib, qilich nayzlar bilan qurollanib, eng esil nasllik org'imoqlarga minishib, har qaysi saplarning oldingi qatorlarida xonning buyrug'ini kutib turishmoqda. Ot boqar xonning gavdalik, chiroyli oq bo'z etini chulvuridan yetilab keldi. Chingizxon otga minmadi. U oldirmay qadam tashlab, nayzlik chavandozlarning hayvatlik saplari oldidan o'tib, Udul Burxon Xoldun teg'iga chiqdi. Bir to'p noyonlar va to'rilarmi otlardan tushib uningga agashdi. Chingizxon tog'ning cho'qqisiga chiqqanda to'xtadi. U yiroqdagi ufuqdan o'rlab chiqayotgan qizil quyoshga yuzlandi. Hamda belidan kamirni yeshib bo'yniga soldida tizlandi. Uningga agishib kelganlarmu tovanrak bir joyda tizlandi. Olamni yaratquchi mangulik ko'k tangri. Men yaxshi ko'nglim bilan Sartovullarga oltin arqonning bir uchini tashlab bergan edim. Lekin ular oltin arqonni uzib tashladi. Mening yalavonchlarimni va savdogarlarimni o'ldirdi. Men nohaq o'lganlarning qissasini ilishqa, Sartovullarni jazolashga otlandim. Ay, igimiz ko'k tangri, bizga madad bergaysan. Ay, ulug' ko'k tangri, ajdodlarimizning pok ruhlarini bizga yordamiga avatgin. Ay, ko'k tangri, qor yerga buyruq bergin. Yer yuzidagi odamlarmi bizni qo'llasin, dushmanlarimizni nasb etsin. Ay, qudratli igimiz ko'k tangri.
Chingizxon Tangriga iltijo qilib bo'lgandan keyin qizil quyoshga qarab 9 qitim sajda qildi. Past tarafda tizlangan no'yonlar va to'rilarmo qizil quyoshga qo'llarini so'zib, chin ixlos va cheksiz e'tiqod bilan ovozlarini qo'yib berib xitob qilishdi. Ay, ulug' egimiz ko'k tangri! Chingizxon bu xitob qilg'uvchilar bilan birga tog'dan qaytib tushdi. 230 ming kishilik zo'r qo'shin ichida o'ng chiqargan bir odam yo'q edi. Burxon Xoldun teg'idan boshlangan keng tuzlang ajoyib surilib jimjitlikqa to'lgan edi. Shu topda bu qo'shinlar emas, balki butun Mo'ng'ul tatar eli buyuk Xoqonining buyrug'ini kutib turgandek bilinadi. Chingizxon bo'yniga esilgan kamarini qaytadan beliga bog'ladi va ot boqar tutib turgan oqbuz etiga minib, sap oldidagi bayroqlarga qo'l ishorati qildi. 9 quyruqliq oq bayroq egiz ko'tarildi. Jang do'mboqlari hayvat bilan guldirladi. Zo'r qo'shin go'yoki davolg'ib turgan keng dengizdek davrab o'rnidan qo'zg'aldi. Shunda qilib, milodiya 1219-yili atiyozda, ya'ni Chingizxon 58 yoshga to'lgan yili, Mo'ng'ul tatar qo'shini kun petish tarafdagi sirliq davlat Xorazmni ko'zlab yurishga otlandi. Chingizxon yurishdan qaytib kelguncha inisi Tamugay al ichidagi ishlarni boshqurib turishga qoldirildi. 20-bob Idiqut osmonida qaysi yulduz bor, qaysi yulduz yo'q. Idiqutxon Barchuq Ortigin Chingizxonning choparmanlarini qo'y so'yib ziyofat berib kutib oldi. Choparmanlar qaytib ketgandan keyin butun qo'chu ordisi jiddiy harakatga keldi. Idiqutxon Song'un va tarxonlarni yig'ib, yiroq safarga otlanishga darhol tayyorlik qilishni buyurdi. Ot uloq, qurol-yaroq va oziq-tulik qatorliq lozimatliklarni g'amlash, jug'lash ishlari boshlanib ketdi. Idiqutxon 3 kundan beri buyruq berish, yorliq tushirish, har qaysi harbiy va ma'muriy amaldorlarning ma'lumotlarini anglash, qo'shinni ko'zdan kechirish qatorliq ishlar bilan oldirish bo'lib ketdi. Mo'ng'ul choparmanlar Chingizxonning shaxsan Idiqutxon nomiga qaratib yozgan putukini akelgan edi. Putukda Mo'ng'ul tatar ulusining buyuk xoqoni Chingizxon o'zining kuy o'g'li Idiqutxonga murojaat qilib, shaxsan o'zi zo'r qo'shinni boshlab, Xorazm eliga otlanganligini uqtirgan. Hamda Uyg'ur qo'shinining bu yurishga ishtirok qilishini talab qilgan edi. Shuning bilan Idiqutxon Uyg'ur qo'shiniga shaxsan o'zi qo'mondonlik qilib, Chingizxon boshlagan bu yurishga otlanishni qaror qildi. Idiqutxon Barchuq Ortigin bir kun oldirashchilikda o'tganiga qaramay, kech kirganda yotqusi kelmadi va bulg'un juvusini yepinchaqlab Shahariston sepiliga chiqdi. Atiyoz pasla bo'lib, havo texi tamoman isib ketmagan bo'lg'achqa, kechalarda xeyli sovuq bo'ladi. Bulutsiz ko'k osmonda kumush o'rg'oqdek yangi oy, xuddi nur chochquchi hikmatlik marjonlardek sonsizlagan yo'riq yulduzlar qorong'ulikqa cho'mgan shahar va dalalarga go'yoki zo'qlanib ko'z tikmakda edi. Barchuq Ortigin cho'nqur tiniq elib, sop havoni sumirdi va xiyolchan ko'zlarini yulduzlarga qaratdi. U jimirlab chaqnab, mangulik sukunat ichida nurlanib turgan oshu son-sanoqsiz yulduzlar orasidan taqdirning ko'rinmas yo'llarini ko'rishga intizor edi. Tangri yaratgan oshu mangu o'chmas yo'ruq oy va yulduzlar hayotlikning qandoq sirlarini, inson ko'rolmaydigan qandoq tilsimotlarni yoshirib turgandi. Idiqutxon Chingizxonning putukini topshirib olgan kuni kechdilar, otoqliq munajjim ranchilarni o'rdiga chaqirtgan edi. Ular mana mushu sepil ustiga chiqib, yulduzlarga qarab, olli nimalarni hisoblab, qo'shimlarni turib, o'z ichida olli nimalarni mulohiza qilishib, kelgusidagi kunlarning bishoratini tushuntirib so'zlashgan edi. Ularning deyishicha, yulduzlarning o'rinlashish ahvoli omonlik va zafardan dalolat berib turadi. Buyuk Xoqonimizga ma'lum bo'lsin-ki, mangulik Tangri o'z qo'li bilan yaratgan bu poyonsiz ko'k osmon kitobidan qaraganda, Idiqut qo'shinining bu qitimqi yiroq safari o'ngishli boshlanib, g'alabalik tamomlang'usi.
Büyük hakanimiz barchiq art deginni shon sharaf va parlaq istiqbol kutib turmoqda. Ediqutxon mana hozir o'zi yolg'iz sepil ustida turib, heliqi munajjim ko'rsatgan oshu nurliq yulduzlarga chin e'tiqodi bilan seg'inib, tikilib, qodilib sap solmoqda edi. Yulduzlar Haqqonning unsiz savollariga javob bermay, unsiz jimirlaydi. Xuddi o'ynashib ko'z qisishayotgandek. Yulduzlar nima demoqchi? Bu yulduzlarning ba'zilari shuncha yaqin, aniq va nurliq ko'rinadi. Ba'zilari yiroqroq, ancha nurliq emas. Shu topda barliq palak burujlari ichida Ediqut yulduzi tadrijiy nurlanib, bag'an siri yuqori o'rlayotidi. Deb mulohiza qiladi barchuq ortigin o'z ichida. Ediqut yulduzi zoda qayergacha o'rlab chiqar. Keyin yana qandoq bo'lar? Palak choqi aylangandek bu dunyomu davomli aylanib, o'zgarib, qaytilanib turadi. Dunyoning va insonlarning taqdiri hayotlikning, mavjudlikning bu tugumas, uzilmas uzun safarida davomli o'zgarib turadi. Bu dunyoda o'zgarmaydigan hech narsa yo'q. Urxun Uyg'ur xalqi yemirilgandan keyin Ediqut xalqi barliqqa keldi. Bu xalq noyita tezlikda mustahkamlanib, kengayib, kuchayib gullandi. Keyin palak choqi aylanib, Ediqut xalqining yulduzi xiralishga boshladi. Sharqdan kelkundek yamirab kelgan qora qitallar o'zlarining yulduzini palakning yuqori pallasiga chiqardi. Qo'chu va Beshbaliqni markaz qilgan Ediqut xalqi, Qashqar va Balasog'uni markaz qilgan Qarxoniylar sulolasi biroqla qora qitallarning hukmronlik chembariga ichiga tushib qoldi. Qitan guruhlarining hukmronligi 100 yildan ortiq davomlashdi. Palak choqi yana aylanib, qitallar va ularning ittifoqdoshi Naymonlar o'ylamagan yerdan chiqib, Mo'ng'ul Uyg'ur ittifoqi tarafidan tarmor keltirildi. Endi Mo'ng'ullarning mashhur xaqoni Chingizxonning yulduzi boshqa qavmlarni hayratga qoldirib, osmonning to'riga o'rlamoqda. Shuning bilan bir vaqtda Ediqut yulduzining o'rnimi yuqori ko'tarildi. Ilgari yot elning qurolli qo'shinlari Ediqut zimillariga istilochilik yurgizgan edi. Mana endi palak choqi aylanib, Ediqutxon Iroqdagi boshqa yurtlarga qo'shin tortmoqchi bo'lyapti. Hurmatli radio anglag'uvchilar, yozuvchi Farhod Jiylanning Ediqut yulduzi nomli tarixiy romanini bugun mush yergacha anglatdik. Davomini atidagi programmamizda anglag'aysizlar.